G'ulomiddin Qodirov degan birodarimiz. Savol. Assalomu alaykum. Agar amal qilishga ko'zi yetmasa, shu ilmni o'rganmaslik va izlanmaslik joizmi debdilar. Mana shu unga o'xshagan noto'g'ri tushunchalar tarqab qolgan odamlar ichida o'zi zaruriy ilmlar bor. O'sha zaruriy ilmlarni o'rganmasa gunohkor bo'ladi. Farz-i ayn ilmlar bor. Siz hol ilmini o'rganishga majbursiz. Sizni har kuni ishingiz tushadigan amallar bor. 5 vaqt namoz o'qiysiz. Namozning farzlarini o'rganish, qiroatni joyiga keltirish, tahoratni to'g'ri qilish, nima qilsa tahorat bo'lmay qoladi. Bularni o'rganish. Men amal qila olmay qolaman deb bularni tark qilsa gunohkor bo'ladi. Chunki nimaga? Ilm o'rganish ham amal turlaridan hisoblanadi. Ilm o'qish amaldan hisoblanadi. Yana ilmni asosidagi amal qabulga yaqinroq bo'ladi. Johilning nimaga amal qilishligi mavjud. Johil nimaga amal qiladi? O'qimagan, o'rganmagan nimaga amal qiladi? Yo'q ki amal qiladigan narsasi yo'q. Amal ilm asosida bo'ladi. Nabiy alayhi salatu vasallam İslam ummatini 4 sınıfga bo'lganlar bir masalada. 4 sınıf. Birinchi sınıf Alloh subhanahu va taolo u odamlarga mol dunyo bergan va unga ilm ham bergan. O'sha mol dunyosini o'ziga berilgan ilm asosida sarflaydi, to'g'ri yo'lga. Chunki ilmi bor odam mol dunyoni to'g'ri sarflaydi. Bu odam deganlar İnsoniyat ichida eng afzal, eng ajri baland odam. Yer yuzidagi barcha islohotlar ilm va moli dunyosi bor jamiyatdan yuzaga chiqadi. Ilm eng muhim narsalardan. Payg'ambar alayhi sallatu vasallam shu 4 toifani zikr qilganlaridagi asosiy urg'u ilmga. Bir toifa insonlar bor, Alloh taolo ularga moli dunyo berdi va ilm berdi. Ular o'ziga berilgan mol-u dunyoni Alloh bergan ilm bilan to'g'ri yo'llarga sarflashadi. Pulni topish insonni o'zining ilmiy harakatiga bog'liq emas, Allohning berishiga bog'liq. Alloh bergan boylikni, mablag'ni to'g'ri yo'lga sarflay olmagan odamning ahvoli og'ir. Shuning uchun aqli hushi joyida odam ilmga murojaat qiladi, mol-u dunyo topsa. Alloh taolo bersa va o'sha ilm asosida mol dunyoni sarflasa, yer yuzida bu odamga darajotda, ajrida, mukofotda yetadigan hech kim yo'q. Zalika fadlullohi yu'tihi man yasha deganlar boshqa bir hadisda. Bu Allohning fazli, Qur'oni Karim buni bayon qiladi. Bu Allohning fazli, bunga hech kim yeta olmaydi. Alloh taolo bizlarni barchamizni ham mol dunyoni, ham ilmni müşterek olib boradigan zotlar safidan qilsin. Buni orzu qilish kerak birodarlar. İkinci toifa odamni zikr qilganlarida aytdilarki, Alloh taolo ularga mol-u dunyo bergani yo'q, lekin ilm berdi. O'sha ilm asosida o'zidan yuqoridagi mol-u dunyosi bor va yaxshi yo'lga sarflayotgan ahli ilmlarni havas qiladi. Va o'sha havasi natijasida Alloh taolo unga yuqoridagilarning ajrini kamaytirmay beradi. Nimaga? Bu o'zidagi ilm bilan mol-u dunyoga ega bo'lganda edi, yuqoridagi odamlarning ishini qilardi. Niyati sodiq edi. Nimaga? Unga ilm berilgan edi. O'sha ilm bilan bilardi bu mablag'ni qayerga sarflashning ajri borligini. Uchinchi toifa odamga Alloh subhanahu va taolo mol dunyo bergan, lekin ilm bermagan. Va bu jaholati bilan mol dunyoni qayerda fasod bo'lsa, o'sha joyga sarflaydi. Dunyoda eng katta badbaxtlikning sababi shu odam, shu toifa. Mol dunyosi bor, ilmi yo'q. Pulni deydi, o'zim topganman deydi va o'zim topdim degan tushuncha bilan hamma fasodga sarflaydi. Qorun Qur'oni Karimda misol. Qorun Bani Isroilning boylaridan bo'lgan, Fir'avnning finansiyori bo'lgan, moliyaviy vaziri.
Fir'avonni siyosatida boyigan, lekin ilmni faqat shu shafohatga, faqat shu ihtishomga sarflagan. Alloh rozi bo'ladigan yo'lga sarflamagan. Yer yuzidagi barcha fasodning asoschilari bular. Bosh aktyorlari bular. Bular dunyoda eng badbaxt odamlar, qiyomatda eng og'ir holda qoladigan odamlar. 4-chi toifa odamga Alloh subhanahu va taolo ilm ham bermagan, mol ham bermagan. Mol bo'lmaganligi uchun, shu bilan birga ilm bo'lmaganligi uchun o'zidan yuqoridagi ilmsiz boyni havas qiladi. Ey Alloh, menga ham bir boylik bersang edi, falonchilarga o'xshab ishlarini qilardim deydi. Va gunohda haligi o'zidan yuqoridagi gega teng bo'ladi, sherik bo'ladi. Mana shu hadisni taftish qilsangiz, o'rgansangiz, butun dunyoni tahlil qilib qo'ygan hadis. Va e'tibor bersangiz, bu 4 toifaning asosiy markazida turgan narsa ilm. Bugun nima uchun ilmni tanqid qilib, ilmni obro'sizlantirishlikka urinish bor? Chunki o'sha pastdagi jaholatga botgan toifaning manfaati bor bunda. Ilm haqidagi mavzu ro'baroga chiqsa, Qur'oni Karimda o'sha kamathalil himari yahmilu asfara oyatini misol qilib, yahudiylarni payg'ambarlariga itoat qilmagan, o'ziga ilm nisbatini bergan, biz bilamiz deydigan odamlarni kitob yuklangan eshaklarga o'xshatgan Alloh taoloning oyatini bugungi kunda payg'ambar alayhi salatu vasallamning dinini yetkazayotgan ulamolarga nisbatan, Qur'onni yodlagan qorilarga nisbatan ishlatayotganlar u kitob yuklanmagan eshakdan battar odamlar. Islom dini ilmni tanqid qilmagan. Islom dini ilmsiz amal qilaman deydiganlarni tanqid qilgan. Nimaga amal qiladi ilmsiz? Nimaga amal qiladi? Bularning maqsadi shu. Bular, ya'ni o'sha bugungi kunda ulamolarga, qorilarga, ahli ilmlarga nisbatan tajovuz qilayotgan to'dalar, maqsadlari o'zlarining noshar'iy, harom ishlarini ko'rsatib beradigan ilmiy mezonni loyqalash bilan ovora bular. Maqsadlari bor, o'zlarini noshar'iy ishlarini amalga oshirish uchun bu ishni qilishadi. Masalan, qo'liga qurol ko'tarib musulmonlarni otishlikni noto'g'ri ekanini aytgan odam bularga yoqmaydi. O'shaning uchun ilmga ergashmasdan ilmni obro'sizlantirishga harakat qilaveradi. Hadis shariflarda bunday gap yo'qki. Hadis shariflarda faqat va faqat ilmga targ'ib bor. Shuning uchun men amal qila olmay qolaman deb ilm o'rganmaslik bu to'g'ri fikr emas. To'g'ri, amal qilishlikka niyat qilib ilm o'rganiladi. Lekin ilm o'rganmasdan turib amal qilib bo'lmaydi. Amal qilyapman deb qo'liga qurol ko'tarib jihod qilyapman deganlar bilan gaplashib ko'ring, jihodni bilmaydi. Asl mohiyatni ko'rsangiz, qaysidir siyosiy tashkilotning qo'lida laychalik qilib yurgan bo'ladi. O'zi bilmaydi. Nimaga? Ilmi yo'q. Keyin unga seni ilming yo'q, sen falon tashkilotning qo'lida laycha bo'lib qolgansan hozir desangiz, sizni keyin aytadiki, sen deydi, kitob yuklangan eshaksan, sen deydi, kitob amal qilmaydigan shaytonda ham ilm bor deb o'zining xatosini tan olgandan ko'ra qarshisidagi oynani sindirishi ma'qul ko'radi. Shuning uchun ilmni o'qish kerak, o'qib yurish kerak, amalni Alloh taolodan so'rash kerak. Amal Alloh subhanahu va taoloning tavfiqi bilan bo'ladi. Taqvo bilan bo'ladi. Ilm bo'lmasa amal qilib bo'lmaydi.